Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî ersele resûlehu bil hudâ ve dînil hakki li yuzhirahu ala'd-dîni kullih. Ves-salâtu ves-selâmu ala seyyidina Muhammed el-meb'ûs rahmeten lil âlemîn ve ala âlihi ve ashâbihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtuh. Aziz din kardeşler, sîret muhlisleri. Allah Subhanahu ve Taala'nın fazlı merhameti bilen büyük vatandaşımız Ebu İsa Muhammed ibn İsa el-Tirmizi rahmetullahi aleyhinin el-Şemail el-Muhammediye Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın şemailerine dair kitaplarını okup kelayotgan edik. Ötken gel Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın yemekleri hususida anaroq qilib aytganda nonga qo'shib yegan taomlari haqida suhbatlashayotgan edik. Ushbu bobni o'rganayotgan edik. Bugun ham ana o'sha bobni kelgan joyidan davomidan o'rganamiz. Oldingi galgi suhbatimizda sirka, keyin qovoq, mana shu narsalarni Rasul akram alayhissalotu vasallam nonga qo'shib yeganlari naql qilingan edi. Ve biz bu haqdagi hadislerini o'rgangandik. Zaytun haqida o'rgandik. Zaytunni ham idom qatorida sanalgan. Endi bugun o'rganadiganimiz hadislarda demak shirinlik ve go'sht mahsulotlari haqida söz ketadi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bisanadil muttasil an shuyuxi ila al-musannif Abi Isa Muhammad ibn Isa at-Tirmizi رحمة الله عليه وهو قال حدثنا أحمد بن إبراهيم الدورقي وسلمة بن شبيب ومحمود بن غيلان قالوا حدثنا أبو أسامة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يحب الحلواء والعسل Ayşe raziyallahu anhadan rivayet kıldı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şirinlikni ve asalni yaxşı görər edilər. Yani şirinlik ve asalni süyüb yer edilər demokçılar. Haddethana el-Hasan ibn Muhammed el-Za'faraniyyü Haddethana Haccac ibn Muhammedin qal Qal ibn Cüreycin Akhbarani Muhammed ibn Yusuf أن عطاء ابن يسار أخبره أن أم سلمة أخبرته أنها قربت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم جنبا مشويا فأكل منه ثم قام إلى الصلاة وما توضأ أم سلمة رضي الله عنه خبر قلب أيت دلركي أكش رسول الله صلى الله عليه وسلم قور الجنب قن قشت ترتب دلر Uzat aleyhissalatu vesselam ondan yediler, keyin namazga turdular, lekin taharat almadılar. Nima uchun taharat almaganliklari ta'kidlanmoqda? Çünkü bazı bir hadislerde ot degan narsadan taomul qilinsa, iste'mol qilinsa, taharat qilish tavsiya qilingan, lekin bu hukm mansuh bo'lgan. Bu yerda Ummu Salama raziyallahu anha öz hikayelerde Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam göç yegenlerini aitmakçılar ve demek bu göç hanadanda yiyilgen hanadan ahilleri tayarlagen göç diye avukat bulgen ve Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam göçünü yegenden keyin taharat yengilemezden namazga çıkıp gitken ekerler namazga turgen ekerler. حدثنا قتيبة حدثنا ابن لهيعة عن سليمان بن زياد عن عبد الله بن الحارث قال أكلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم شواء في المسجد عبد الله بن حارث رضي الله عنه دن روايات قلنا آية دلال بز رسول الله صلى الله عليه وسلم بلن برقلكتا مسجدتا قور الجن قشت يجن ماز Yani mescitte hem bana şunu de taamlanış
holatlari bo'lgan. Bu qachon bo'ladi? Bu e'tikofda bo'ladi. Masjidda omlanadigan joy emas. Rasul akram alayhissalotu vasallam har Ramazon oyida 10 kun e'tikof o'tirardilar masjidda. E'tikof vaqtida e'tikofdagi odam masjidda taomlanishi mumkin, joiz. Shuning uchun bu hadisdan biz xulosa olganimizda, demak, masjidni oshxonaga aylantirsa bo'lar ekan-da degan, taomlanish joyiga aylantirsa bo'lar ekan-da degan xayolga bormasligimiz kerak. Balki bu, demak, e'tikofdagi odamlarda e'tikof o'tirganda joiz amal hisoblanadi. Boshqa vaqt masjidda taomlanilmaydi. Mabodo shu mana Ramazonlarda iftor qilish kerak bo'lib qoladi, umraga boramiz. Bu Hanafi mazhab ulamolarining kitoblarida tavsiya qilib aytiladigan gap, ularning fatvolari, fiqhlari asosida. Mana haromga boramiz, to'g'rimi? Borganda masjidlar haromga kirib, tanovvur qilib iftorliklar qilinadi. U yerda suvdan boshqa narsa ham xurmo bor, shirinlik bor, qatiq bor va hokazo. Ba'zida pishgan go'shtlar bor, tovuq tarqatishadi. Ana unday holatlar bo'lishi mumkin. Yo'inki o'zimizda ham Ramazon kelyapti. Mana inshaalloh Ramazonda iftorlikni masjidda qilish mumkin kimdir. Nima qilinadi? Deyilsa, e'tikofni niyat qilib olish kerak deydi. Masjidga kirishdan oldin. O'z e'tikof bir kecha yoki bir kunduz to'liq bo'lishi kerak. Lekin Imom Muhammadning qavllariga ko'ra e'tikof bir muddat ham bo'lishi mumkin. Mana hozir masjidga kirayotgan paytingizda shomdan xuftongacha o'tiribmiz, to'g'rimi? E'tikof deb niyat qilsangiz savobi ko'proq bo'ladi. Shu muddat e'tikof o'z odatda e'tikof Ramazonda o'tiriladi, sunnat bir sunnat. Sunnati shuki, Ramazonda e'tikof va boshqa vaqtda ham e'tikof o'tursa aslida roza tutish kerak. Lekin ba'zi fatvolarda roza tutmasa ham bo'ladi degan qavllar bor. O'shalarni jamlab turib ulamolarimiz tavsiya qiladiki, masalan, masjidga kirib uzoqroq o'tirib qolib, o'sha yerda bir narsa yeyish ehtimoli bo'lsa, kirishdan oldin e'tikofni niyat qilib olsa, unga o'sha joyda o'sha taomlanish, taomni yeyish yoki suv ichish joiz bo'ladi, bemalol bo'ladi. Ana shu ma'noda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning siyratlaridan biz mana shu hukmni olishimiz mumkin. حدثنا محمود بن غيلان حدثنا وكيع حدثنا مسعر عن أبي صخرة جامع بن شداد عن المغيرة بن عبد الله عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال ضفت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فأتي بجنب مشوي ثم أخذ الشفرة فجعل يحز فحز لي بها منه قال فجاء بلال يؤذنه بالصلاة فألقى الشفرة فقال ما له تربت يداه قال وكان شاربه قد وفى فقال له أقصه لك على سواك أو قصه على سواك مغيرة بن شعبة رضي الله عنه أيتدلر رسول الله صلى الله عليه وسلم بلن بركيشة mehmonda bo'ldim. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamni bir joyga mehmonga taklif qilingan ekan, Mug'ira ibn Shoybani qo'llaridan ushlab yur ketdik deb u kishini yetalab birga mehmonga borishgan ekan. Mana shu hadisdan olinadiki, ba'zan agar mezbon tomon sizga huquq bergan bo'lsa, yoyinki yaqinlik shundoqki, siz umumiy kelishuvingizda bir ikkita odam olib kelinsa, qo'shimcha yetalab qabul qiladigan bo'lsa, yoki ommaviy mehmondorchiliklar bo'lsa, aytilmagan odamni ham yetalab olib borish mumkin ekan. Mana shu hadis sharifda ulamolarimiz mana shu ushbu hukmni bayon qiladilar. Kechki payt, demak, Rasul akram alayhissalotu vasallam bilan mehmondorchilikka bordik, deydi Mug'ira ibn Shu'ba roziyallohu anhu. U zot alayhissalotu vasallamga qovurilgan biqin go'shti keltirildi. So'ng u zot katta pichoqni olib, o'sha pichoqda go'shtni kesib, menga ham undan kesib berib, mana shunday qilib taomlanding, go'sht yedik. Shundoq go'sht yeb turgan edikki, Bilol roziyallohu anhu namoz vaqti bo'lganini xabarini berib qoldi. Ozon aytilmagan, namoz vaqti bo'lib, namoz vaqti kelibdi, ozon aytaymi?
degan ma'noda kelib qoldi. Shunda Rasululloh akram alayhissalotu vasallam pichoqni otib yubordilar. Nima bo'lgan bunga? Bu sho'ring qurg'ur dedilar. Mughira ibn Shu'baning mo'ylovi o'sgan ekan, o'sib ketib qolgan ekan. Rasululloh akram alayhissalotu vasallam unga aytdilarki, bitta misvakni qo'yginda mo'ylovingni qisqartir yoki men o'zim qisqartirib qo'yay dedilar, deyiladi. Mana shu hadisda payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam nega Hazreti Bilal'ning namaz vaqtini aytganidan açıqlanganlar. Taxminan shomdan keyin bo'lsa taomlanish. Shomdan keyin tun deyiladi. Demak, xutondan xabar kelgan. Xuton vaqti kirdi deb xabar berilgan. Rasululloh akram alayhissalotu vasallam hadislarda aytganlar, agar tushlik ovqati kelsa, oldin ovqatlanib, keyin taomlaninglar. Kechki ovqat tayyor bo'lsa, oldin taomlanib, keyin kechki xufton namozini o'qinglar. Nega desa, inson namozda turgan paytda haligi ovqatga ko'ngli bo'linmasin. Ayniqsa qorni ochilsa odam ovqatga ko'ngli bo'linadi. Demak, odob shu ekanki, Rasululloh akram alayhissalotu vasallam bu yerda Hazrat Bilolni koyganlari odamlar o'tirib, namoz vaqti bo'lganini hali bilgani yo'q. O'tirib uyda ichida taomlanyapti. Ularga taomlanib bo'lgandan keyin namoz vaqti kirganini xabar berilsa, ular namozga ham bo'linmaydi va taomdan ham bemalol tanovul qilib nafs orom oladi. Chunki taomlanish bilan namoz agar bir vaqtga to'g'ri kelsa, agar katta jamoatni hisobga olinmasa, masalan bir joyda mehmondorchilik holatida bo'lsa, oldin taomlanib qorinini to'yg'izib, to'yg'izmasa ham qorinni demak nafsni qondirib, keyin namozga turish tavsiya qilingan. Hazrat Bilal roziyallohu anhu ning mana shu joyda o'sha xushyorliklari yetishmay qolganidan Rasululloh akram alayhissalotu vasallam asli odamlar ovqatlanib turgan paytda bir oz kutib tursang 5 daqiqa namoz vaqtini xutonning vaqti bemalol-ku. 5 daqiqa 10 daqiqadan keyin masalan xabar bersa ham bo'lardi. Odamlar besaromjon bo'lmay taomlanib, keyin namozga xotirjam turishardi degan ma'noda Rasululloh akram alayhissalotu vasallam ushbu tasarrufni qilgan ekanlar. Bu hadisdan yana o'rganadiganimiz mo'ylovni o'stirish. Mo'ylovni og'izga tayadigan qilib o'stirib bo'lmaydi. Labga tushadigan qilib. Yiyakan taom hadislarda qaytarilgan. Liyakan taomga tegadigan qilib. Yoyinki labni bekitadigan qilib mo'ylovni o'stirib bo'lmaydi. Lekin hadisdan yana tushunamiz, ba'zi odamlar o'ylagandek mo'ylovni qisqartirish degani bu qirib tashlash shart degani emas ekan. Mughira ibn Shu'baga misvakni qo'yginda qisqartirib olgan. Ya'ni misvakdan o'smasin degan ma'no. Ikkinchisi, u vaqtlarda o'sha soqol mo'ylovlarni qisqartiradigan asboblar ham juda qulay bo'lmagan bo'lishi mumkin. Qo'poroq bo'lgan. Insonning tanasiga tegib ketib jarohatlantirmasligi uchun misvak qo'yib olib qisqartirish tavsiya qilinar ekan. Hozirda taroni qo'yib olib turib qo'yganini singari. U o'sha tig' tanaga tegmasligi uchun. Mana shu ikki ehtimol yuzasidan Rasululloh akram alayhissalotu vasallam misvakni qo'yib mo'ylovni qisqartirishni tavsiya qilmoqdalar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning ushbu hadisdagi tasarruflari nihoyatda bir bag'ri kenglik va nihoyatda bir yuqori bir madaniyatni ko'rsatadi. Mundoq tafakkur qilsangiz. Gohida mehmondorchiliklarda ham shunaqa holat bo'ladi. Mehmonlar kelgan jamoatga ulgurmaydi. Masjiddan uzoqroq joyda aytaylik. O'tursa namoz vaqti bo'lib qoldi deb odamlarni bezovta qilishga ba'zilar shoshib qoladi. Yo'q. Taom kelayotgan bo'lsa agar taomlanib o'tirishgan bo'lsa yoki taomlanib olsin. Taomlanib bo'lgandan keyin keyin namoz vaqtini aytib, namozni o'qib olinsa bo'ladi. Agar namozning vaqti sig'dirsa, keng bo'lsa. Haddathana Wasil ibn Abd al-A'la, haddathana Muhammad ibn al-Fudayl عن أبي حيان التيمي عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أتي النبي صلى الله عليه وسلم بلحم فرفع إليه الذراع وكانت تعجبه فنهس منها أبو هريرة رضي الله عنه دان رواية قلنا النبي صلى الله عليه وسلم قلقوش كيلترلد وأوزاتك أوزاتلد وأوزاتك qo'yning qo'li uzatildi.
Göç gitti. Göçte koyunun kolu hem var, bıkını hem var. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a koyunun kolunu uzatıştı. Uzat aleyhissalatu bana şu cayı yakardı. Yani koyunun kolunu yaş görerdiler. Onu çişlep çişlep yediler, dediler. Bu iki hadiste, aldığın hadiste göçünü kesip yegenlere gelgen. Bu hadiste çişlep yegenlere gelgen. Bazı hadislerde şu göçünü kesmesten yiyiş tavsiye kılıngan. Bu manalarda ne mi düşünülerdi değilse? Eğer göç kiçkine kol götürülediğin olsa çayına çişlep yegen yaşa, eğer yaş pişken olsa iken. Eğer pişişe sel kattarak pişken olsa, çişleşke kıyırrak olsa göçünü kesip yiyiş tavsiye kılıngan. Her iki halat hem insanın demek iştahasıya, halatıya karab boladı. Lekin hadiste mana shunga ham e'tibor berilgani bizga muhim. O'zi odamni topib ketishi ham mumkin. Aqli bor odam yeyotgan narsasini qattiq yumshoqligiga, katta kichikligiga qarab o'ziga qulaylashtiriladi. Lekin Rasul akam alayhisolatu vasallamning taomlanish uslublarida mana shunday holatlarga e'tibor berilgani u zot alayhisolatu vasallamning taomlanishlari bugungi til bilan aytganda nihoyatda madaniyatli bo'lganini ko'rsatadi. Palaparchilik bilan to'g'ri kelganini tishlab, to'g'ri kelganini YouTube buna kaymaz. Hamasi tertipli, intizamli, insanca kolay ve görünüşü güzel surette amelge aşırılıyor. Taamlanışta hem Uzat aleyhissalatu vesselam bana şundey güzel ediler. Haddetena Muhammed ibn-i Beşşar, haddetena Ebu Davud, an Zuhayrin yani ibn-i Muhammed, an Ebi İshaqa, an Sa'd ibn-i İyadin, an ibn-i Mes'udin radıyallahu anhu kal. كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه الذراع وقال وسم في ذراع وكان يرى أو يرى أن اليهود سموه ابن مسعود رضي الله عنه دان روايات قلنا النبي صلى الله عليه وسلم قول قشت يقر إده وقول قشت بلن أزادك زهر برلد أزاد قول قشت دان قوينين kol göçtüden zehirlendiler. Öşe insan Resulü Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ını zehirlegerler, Yahudiler idi, dediler. İbn-i Mesud raziyallahu anhu. Yani ki ravilerden biri bana şu yapını koşken. Resulü Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Hayber'ini fatih kılgenlerden bir Yahudi'ye ayal gelip soruydu. Onun ismi Zeynep binti Haris degen ayol bo'lgan ekan. Sahabalardan kelib so'raydi ki, payg'ambaringizlar go'shtning qaysi qismini yaxshi ko'rib yeydi? Payg'ambar alayhisolatu vasallamga go'yo iltifot qilayotgandek, go'yo bir yaxshi narsa pishirib kelishni niyat qilgandek, mana shunday so'raydi. Shunda u zot alayhisolatu vasallam odatda qo'yning qo'l go'shtini suyib yedilar, deyishdi. Haligi ayol qo'yning qo'lini zaharlab olib keldi. Rasul akram alayhissalotu vasallam qo'yning qo'l go'shtidan kesib yedilar, olib yedilar. Yonlarida Bishr ibn Baro roziyallohu anhu ham bor edi. U kishi oldin yedi. Rasul akram alayhissalotu vasallam ham yedi, Rasul akram alayhissalotu vasallam ham yeyotgan edilar, lekin darhol og'izlariga soldilar va tashab yubordilar. Keyin bu go'sht zaharlangan dedilar. Bu go'sht menga o'zining zaharlanganini aytdi deganlar. Shuning uchun Rasul akram alayhisolatu vasallamning mo'jizalaridan biri sifatida o'z otiga gapirgan jonzotlar, jamoadotlar haqida gap ketadi. Shulardan biri mana shu go'sht deyishadi. Ya'ni Rasul akram alayhisolatu vasallamga go'sht gapirdi, aytdiki, men zaharlanganman dedi. Yana bir naqlda Rasul akram alayhisolatu vasallamga Jabroil alayhisalom xabarini bergan deyiladi. Her zaman bulganda ham zaharlangan uchun onu darhol tashladilar, lekin yonlaridagi sahobiy Bishr ibn Baro roziyallohu anhu u kishi go'shtni rasmonni yeb olgandilar. U kishi zaharlanib behush bo'lganlar. Rasul akram alayhissalotu vasallam qattiq zaharlanmaganlar. Lekin o'sha zaharning ta'siri keyinchalik bildirgan. Ya'ni vafotlarga yaqin mana shu narsa
cismge tasir qilganini aytadilar. Rasul akram aleyhissalatu vesselam oxirgi kasal bo'lganlarda aytganlar. Men o'sha Haybardagi zaharning ta'sirini shu xalqimda his qilaman deganlar. Bu yerda ba'zi bir narsalarga izoh kerak bo'ladi. Ana o'sha Yahudiya ayol kelib Rasul akram aleyhissalatu vesselamga zaharlagandan keyin u ayolni tutib kelishadi. Tutib kelganda aytadilarki, "Nega sen meni zaharlading? Nega bunga zahar qo'shib, go'shtni zaharlab olib kelding?" deganlarda men o'yladimki, agar rostakam payg'ambar bo'lsa, u meni zaharlashim bilan o'lib qolmaydi. Uni Alloh o'zi ogohlantirib, o'zi saqlaydi. Agar yolg'onchi payg'ambar bo'lsa, shundan qutula qolamiz, deb qilgan edim deydi. Haligi Yahudi ayol. Chunki ular Yahudiylarning mana shunday Rasul akram alayhisolatu vasallamning demak siyosatlariga to'g'ri kelishlarining asosiy sababi ular xiyonat qilgan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Madinaga kelgan paytlarida hamma Yahudi qabilalarini to'plab sulh tuzganlar. Sulhda kelishilgan. Dushmanga qarshi bir-birimizni dushmanimizga yon berib, bir-birimizga qarshi kurashmaymiz degan nima qo'yilgan shartnomada bor edi. Bir-birimizga hujum qilmaymiz, bir-birimizga dushmanlik qilmaymiz, bitta xalq bo'lib yashaymiz. Yahudiy, mushrik, nima musulmon hammasi, nasroniylar ham bor. Hammamiz bitta xalq bo'lib yashaymiz va shu bilan birga tashqi dushmanga bir-birimizga qarshi yordam bermaymiz degan shart qo'yilgan edi. Yahudiylar birin-ketin mana shu xiyonatni qilishgan. Makka mushriklari bilan, boshqa rumliklar bilan, yana boshqalar, boshqa tashqi kuchlar bilan birlashib, musulmonlarning nufuzi, Rasul akram alayhissalomning nufuzi ortib ketayotgandan xavf sirab, mana shuni yo'qotish uchun ular bilan til biriktirgan bir necha marta. Ana shuning uchun Rasul akram alayhissalotu vasallam demak Haybarni fath qilishga qaror qildilar. Bu hodisa 7-chi hijriy sanada sodir bo'lgan. Haybarni fath qilganlaridan keyin haligi ayol odatda shunaqa bo'ladi. Haqli ravishda qilingan bo'lsa ham mana o'rini olib kelib jazolayman desiz, o'ri xafa bo'ladi. Endi ja unchalik o'g'irlik qilmadim, men atay qilmadim, yana bir balolar deb o'zini oqlashga harakat qiladi. Hatto Amerikada bir haligi Dale Carnegie'ning kitobida bor. Bir 50'dan ortiq odamni o'ldirib, suiqasd qilib, o'ldirib joniga qasd qilgan odam 50'dan ortiq odamni qotili. Oxiri politsiya uni qurshovda ushlab uyidan tutib chiqadigan paytda xat yozadi. Men to'g'ri ancha-muncha odamlarni o'ldirganman, lekin hammasiga faqat yaxshilikni istagan edim. O'zi juda qalbi pok, nihoyatda insonlarga mehribon odamman, lekin meni tushunishmayapti degan. Xuddi shuni singari ular o'zlari xiyonat qilgan, boshqa qilgan, lekin baribir ular o'sha qilgan xiyonatiga jazoni olishni istamaydi. Ana shu ma'noda haligi Yahudiy ayol payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga dushmanlikni qildi. Lekin u keyin musulmon bo'lgan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning haq payg'ambarlik payg'ambar ekanlarini anglab yetib, keyin musulmon bo'lgan. Biroq Rasul akram alayhisolatu vasallam uni kechirib yuborganlar. Nega zaharlading deganlarida shunaqa deb zaharladim deganda Rasul akram alayhisolatu vasallam qasos olmaganlar. Chunki o'zlari o'lmaganlar, tirik qolganlar-ku. Jazolamaganlar ham. Bo'lib qo'yib yuboringlar deganlar. Agar hozirgi kunda biz hozirgi kunni bir tasarrufi bilan mana shuni bir o'lchaydigan bo'lsak, agar podshohga suiqasd qilsa, u o'ldirish shart emas, o'ldirmasa u podshoh aniq o'ldiradi uni. Suiqasdni qilgani uchun podshoh aniq uni o'limga hukm qiladi. Lekin Rasul akram alayhissalotu vasallam kechirib yubordilar, rahmat payg'ambari bo'lganlari uchun. Bishr ibn Baro roziyallohu anhu o'sha zahardan vafot etgan. Keyin u kishining o'g'illari ahli ayoldan qasos olishgan. Rasul akram alayhissalotu vasallamning o'sha zaharni ta'sirini vafotlaridan oldingi kasal bo'lgan paytlarida o'sha zaharning ta'sirini sezyapman mana shu jig'ildonimda, ko'kragimda deganlarida demak zahardan o'lganmikinlar degan fikr keladi. Shu gapni aytilgan ham. Oradan bir necha yil o'tgan, lekin o'shani ta'siri bo'lgan degan gap ham bor. Buni qanday tushunamiz desa ulamolar aytadilarki, zahardan o'lish shahidlik bo'ladi. Shahodat bo'ladi. Rasul akram alayhissalotu vasallamga Alloh payg'ambarlik, o'zi payg'ambarlikning maqomi juda baland.
Onga hiç kim teng kela olmaydi. Lekin Alloh o zotga payg'ambarlik bilan birga shahodatni ham iroda qilgani uchun ana o'sha kasal, o'sha zaharning bir necha yildan keyin ta'sirini chiqarib, o'sha sababli vafot etishlarini iroda qilgan, toki o zotda nubuvat va shahodat jamlansin, dedilar shorih ulamolarimiz. Navbatdagi hadis. حدثنا محمد بن بشار حدثنا مسلم بن إبراهيم عن أبان بن يزيد عن أبان بن يزيد عن قتادة عن شهر بن حوشب عن أبي عبيدة قال طبخت للنبي صلى الله عليه وسلم قدرا وكان يعجبه الذراع فناولته الذراع ثم قال ناولني الذراع فناولته ثم قال ناولني الذراع فقلت يا رسول الله وكم للشاة من ذراع فقال والذي نفسي بيده لو سكت لناولتني ذراع ما دعوت أبو عبيدة رضي الله عنه دان روايات قرندا وكشعت دلر من برقازان قينات النبي صلى الله عليه وسلم طعام تيار لدم وزاد عليه الصلاة والسلام قل جشتني يشكرر إدلر Shuning uchun uzatga qo'l go'shtini uzatdim. So'ngra yana aytdilarki, yana qo'l go'shtidan ber dedilar. Yana uzatdim. Uzat yana qo'l go'shtidan ber dedilar. Men ey Allohning rasuli, bitta qo'yda nechta qo'l bo'ladi o'zi? Dedim. Shunda uzat alayhissalotu vasallam jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, agar tek turib mana shunday javob qaytarmasdan. Menga sen qo'lni uzatayotganda men so'ragan nimcha sen menga qo'l uzata olarding dedilar. Ya'ni mo'jiza ko'rsatdilar-da hozir senga. Rasululloh akram alayhissalotu vasallamning mo'jizalari juda ko'p bo'lgan. Uzotning barakotidan taom ko'payishi, suv ko'payishi, sahobalar ikromlar bu haligi ko'ravurib ularga oddiy holga aylanib qolgan. Onalarimizning birlarining to'yida mana bitta idishdagi taom qo'yilgan. Rasul akram alayhisolatu vasallam taklif qilganlar, sahobalar bitta idishdagi taomni taqriban 300 ta odam yegan. 10 ta odam kirib yeb, 8 ta odam yeb, chiqib ketaveradi, oxirida yana shuncha taom qolgan. Sahobalar aytadi, biz boshida hali biz qo'l uzatmasdan turib tovoqdagi ovqat ko'proqmidi yoki keyin ko'payib ketdimi, shuni bila olmadik, lekin oldingidan ko'p bo'lsa ko'pki kam qolmadi. 300 ta odam taomlangandan keyin ham deganlar. Mana shunga o'xshash mo'jiza Rasululloh akram alayhisolatu vasallamning hayotlarida juda ko'p bo'lgan. Ana shu mo'jizalardan birini hozir sen ko'rarding, agar men so'raganimda gapimni qaytarmasdan beraverganingda deganlar. Endi sahoba roziyallohu anhu Abu Ubayda roziyallohu anhuning u gapni aytishlari biroz erkakliklari va o'zi ikkita qo'y bo'ladi-ku ya Rasululloh. Buni bilasiz-ku, ikkita bitta qo'y xolasida o'zi bu demoqchi bo'lganlar. Lekin agar Rasululloh akram alayhisolatu vasallamning o'sha so'rovlariga innamasdan qozonni yana ochib, yana qo'lini solsa, yana qo'l chiqaverardi. Lekin uzot alayhisolatu vasallam lekin Abu Bakr radhiyallohu anhu ning haligi demak, javoblari bu mo'jiza روي برشد تسكر لي قلب قال حدثنا الحسن بن محمد الزعفراني حدثنا يحيى بن عباد عن فلاح بن سليمان قال حدثني رجل من بني عباد يقال له عبد الوهاب بن يحيى بن عباد عن عبد الله بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها قالت ما كانت الذراع أحب اللحم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ولكنه كان لا يجد اللحم إلا غبا وكان يعجل إليها لأنها أعجلها نضجا عائشة رضي الله عنها aytadilar Rasulullah sallallahu alayhi ve sellemga eng sevimli go'sht qo'y go'shti qo'l go'shti emas edi lekin uzot alayhi salatu vasallam onda sonda go'shtga muyassar bo'lardilar onda sonda go'shtga ro'para kelardilar, go'sht topa olardilar. Va u qo'yning qo'l go'shti tez pishgani uchun ana o'shanga
unga intilardilar dedi Oyisha roziyallohu anha. Oyisha roziyallohu anha ko'rinishdan sahobai kiromlarning ko'plari aytibdi-ku Rasululloh akram alayhisolatu vasallam qo'yning qo'l go'shtini yaxshi ko'rardilar degan gapni aytishsa Oyisha roziyallohu anha go'yo payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam shu go'shtni yaxshi ko'rib yegan desa xuddi bir maishatga berilgandek tasavvur qilinishini u kishi his qilib unga e'tiroz bildiryaptilar. Rasululloh akram alayhisolatu vasallam qo'yning qo'l go'shtini yaxshi ko'rardilar deyishadi, unaqa emas. Lekin u zot goh-gohida go'shtga muyassar, go'shtga muvaffaq bo'lganlaridan va qo'yning o'sha qo'l go'shti odatda boshqa joyga nisbatan tez pishganidan o'shaning uchun uni suyib yerdilar, o'shaning uchun unga intilardilar demoqdilar. Ulamolarimiz aytadilarki, bu yerda biz mana shu ikki xil tushunchani qanday birlashtirishimiz mumkin. Sahobalar ba'zi birlari aytibdi, Rasululloh akram alayhisolatu vasallam qo'l go'shtini yaxshi ko'rardilar, deyaptilar. Oyisha roziyallohu anha yaxshi ko'rishlarining sababi u haligi maza qilib yeyish uchun emas. Ha? O'sha chirin joyini yeyish uchun emas, balki tez pishgani uchun demoqdilar. Biz qaysi bir fikrni demak qabul qilamiz deyilsa, Oyisha roziyallohu anhoning gaplari o'z o'rnida kerak. Ya'ni Rasululloh akram alayhissalom qo'yning qo'l go'shtini yaxshi ko'rardilar desa, demak mana shu shirin go'sht yeyishga u zot alayhissalotu vasallam ham intilgan ekanlarida degan xayol borib, u zotning taomga nisbatan munosabatlardagi umumiy holat noto'g'ri anglashib qolinmasin demoqdalar. Chunki odatda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam unaqa lazzatli taomlarga intiladigan odam bo'lmaganlar. Muyassar bo'lganini yerdilar, ketaverardilar. O'shaning uchun bu yerda hadisda yana ikkinchi bir nuqta bor, u ham nihoyatda haqli, to'g'ri biz anglashimiz kerak. U ham bo'lsa Rasululloh akram alayhisolatu vasallam tez pishadigan ovqat, tezroq pishgani uchun yaxshi ko'rganlar. Bu ham Rasulimiz alayhisolatu vasallamning siyratlarida bor holat. Qozonni qaynatib qo'yib, ovqatni kutib o'tirib haligi soatlab ovqat uchun vaqt ajratishni u zot alayhissalotu vassalom o'zlariga ep ko'rmaganlar. Qayer tez pishadi, o'sha joyini pishirdi, taomlanaylik, qorin to'ysin, ishni qilaylik degan ma'noda tasarruflari bor edi. Lekin inson tabiati bir narsani suyib yeyishi bu ayb emas asli. Ana ulamolarimiz aytadilarki, Oyisha roziyallohu anhoning gaplari payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom haqlarida tushuncha bir yo'li faqat qo'y go'shtini qo'lini yaxshi ko'ravergan ekanlar degan tushunchani kesish uchun kerak. Lekin gohida suyib yeganlarni inkor qilishga hojat yo'q. Nega desa, chunki insonning tabiati o'zi shu. Ba'zi bir narsani suyib yeydi, ba'zi bir shirin taomga mayil qiladi. Bu payg'ambarlik makonatiga hech qanday zid joyi yo'q, bunga hech qanday bir ayblov hisoblanmaydi, deydilar ulamolarimiz. حدثنا محمود بن غيلان حدثنا أبو أحمد حدثنا مسعر قال سمعت شيخا من فهم قال سمعت عبد الله بن جعفر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن أطيب اللحم لحم الظهر. عبد الله بن جعفر رضي الله عنه أيتدلر من رسول الله صلى الله عليه وسلم إن شرن جشت bel go'shti deganlarini eshitdim, deydilar. Demak, Rasululloh akram alayhisolatu vasallam go'shtning shirinini borligini aytganlari, shirin joyi, yana boshqa suyib yeganlari ma'lum bir go'shtning yumshoq joylarini. Bu narsalar Rasululloh akram alayhisolatu vasallamning hayotlarida oddiy insoniy tasarruflar sifatida mavjud edi. O'shanda ham baribir mana shu ishlarga ham zakovat, ziyraklik kerak. Shayx hazratlari aytardilar, ba'zi insonlar shunaqaki, oldiga nima qo'ysa yeb ketaveradi. Tanlashni ham bilmaydi. Mundoq qarab foydalisini yeyish, yutimlisini, hazmi oson bo'lganini yeyish. Bu ham taomlanishdagi odoblardan, sunnatlardan hisoblanadi. Ikkinchidan ulamolarimiz aytadilar, insonning tabiati shirin taomga, yengil, hazmi yengil taomga intiladi.
Mana buning foydasi tanaga foyda. Tanaga foydaligi e'tibordan ham mana shunga intilish musulmon kishiga munosib deyiladi. Chunki inson tanasi sog'lom bo'lsa ibodatda mustahkam bo'ladi, bemalol bo'ladi, ilmga yaxshi bo'ladi harakati, tafakkuri yaxshi bo'ladi va suyib yeyilgan taom oson hazm bo'ladi. Mana shu ma'noda, demak, taomning ma'lum bir turini, ma'lum bir qismini yaxshi ko'rib yeyish, demak, bu hech bir karohiyat yo'q, balki bu musulmon kishiga munosib holat hisoblanadi. Faqat o'sha bo'lsagina yeyman. Yig'ishtir boshqa narsani, faqat mana qata taom bo'lsin, deyish, taom tanlash bu to'g'ri kelmaydi. Muyassar bo'lganini yeyiladi, muyassar bo'lganlar ichidan yaxshisi, foydalisi tanlab yeyilsa, mana shu muvofiq bo'ladi. حدثنا سفيان بن وكيع حدثنا زيد بن الحباب عن عبد الله بن المؤمل عن ابن أبي مليكة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال نعم الإدام الخل عائشة رضي الله عنها دان روايات قلنا النبي صلى الله عليه وسلم سركة قندي هم يخشن عن خروج dediler. Bu hadisinin şarhını biz ötken gelen sohbetimizde betafsil örgenip ötkenimiz. Yine takitle böyle ayetemiz, sirke kandayı hem yakşı nan huruş degen umumi yemez. Yakşı nan huruş nan, göç degen hadis var. İçimliklerin en yakşısı su degenler. Bu yerde demek mevcut bulgen, mevcut bulgen, non xurushlar ichidan mana shuni tanlab olingan bo'lishi mumkin yoki ma'lum vaziyatga nisbatan bo'lishi ham mumkin yoki o'tgan safar aytgan sharhlarimiz onalarimizning ko'ngillariga og'ir botmasligi uchun ularning ko'ngillari xotirlari bezovta bo'lmasligi uchun bo'lgan bo'lishi mumkin yoki mezbonga aytgan bo'lsalar mehmonga aytgan bo'lsalar mehmonning kayfiyatini ko'tarish uchun aytgan bo'lishlari ham mumkin Rasul akram alayhisolatu vasallamning mana shunga o'xshash tasarruflaridan biz ning ajdodlarimiz juda ajoyib go'zal odoblarni olishgan. Mana biz o'zbekchiligimizda bor. To'g'rimi? Mana shunga o'xshash odoblar bizning yosh kattalarimizda, ayniqsa ahli ilmlarda, vodiyda juda ajoyib zarofatli iltifotlar bor. Mana shu taomlanish, ovqatlanish ustida juda ajoyib bir go'zal zarofatlar ishlatishadi. Demak, mehmonning ko'nglini ko'tarish, mana shu uydagilar, uy ahlilarini ko'nglini bir xush qilish ma'nosida shunga o'xshash tasarruflar bu nihoyatda go'zal axloqning bir namunalari hisoblanadi. Qoq qoyib, qoq quruq olib, haligi bir barki yo'q, mevasi yo'q, shoxdan iborat daraxt bo'lib, unaqa musulmonchilik, go'zal musulmonchilik bo'lmaydi u. Musulmonchilikda zarofat bor. Biz hali o'rganamiz, yana inshaalloh she'riyat bor, badiiyat bor. Hozir bizni zarofat borasida juda saviyamiz tushib ketgan. Mashmalov bemaza askiyachilarni hingir-hingiriga odamlar kuladigan bo'lib qolgan. Uyatishdi o'rniga. Nega shu desa, zarofat tushib ketgan. Zarofat hosil bo'lish uchun tilning bir valigi go'zalligini inson anglash kerak. Tilning go'zalligini anglash esa o'shunaqa til ahllarining suhbatlaridan bahra olish, ularning adabiyotlaridan o'qib o'rganish bilan shakllanadi. Boshqa xalqlarda yo'q madaniyatlar juda go'zal iltifotlar bor. Arablarda ham nihoyatda ko'p. Biz musulmon xalqlarda o'zi umuman bo'lgan. Mana shu hadislardagi iltifotlar ham ana shularning bir namunalari hisoblanadi. Lekin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning shaxsan o'zlari bu narsaga urg'u berishlari to'g'ri emas edi. Uni keragicha o'zlariga yarasha keragicha bayon qilganlar. Chunki u zot alayhisolatu vasallamning asosiy yetkazmoqchi bo'lganlari din shariat. U hoshiya degan narsalarni u kishi ko'p ishlatsalar u dinga, shariatga aylanib ketadi. Shuning uchun joizligini ko'rsatib bilan kifoya qilganlar, qolganlar unga urg'u bersa bo'ladi. Unda biroz mubolag'a qilsa bo'ladi, o'sha zarofatli ishlarda biroz ildamroq bo'lsalar ularga bo'ladi, chunki ular shariat sohibi emas. Haddathana Abu Kurayb, haddathana Abu Bakr ibn Ayyash an Thabit Abi Hamza ath-Thumali, an Ash-Sha'bi an Ummi Hani'in qalat دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم فقال أعندك شيء؟ فقلت لا إلا خبز يابس وخل فقال هاتي ما أفقر بيت من أدم فيه خل أمهاني رضي الله عنها أتدلر نبي صلى الله عليه وسلم خزور مكردلر
Uyingda biror narsa bormi? Huzuringda biror narsa bormi? Yegulik, dedilar. Men yo'q, illo qotigan non bilan sirka bor, dedim. Shunda Uzot alayhisolatu vasallam o'shani ber. Qaysi bir uyda non xurushlikka sirka bo'lsa bo'ldi, boshqa narsaga hojat yo'q. Non xurush bo'lsa-ki, non xurushlikka agar sirka bo'lsa, u uyda non xurush bor. Mana shunday qabul qilinishi kerak, dedilar Rasul akram alayhisolatu vasallam. Bu ham mezbonni ko'nglini ko'tarish. Ko'ryapsizmi odobni? Sirka bor xolosmi? Mayli endi bo'pti endi deb qo'yaramiz. Okay. Desa ham bo'ladi. Shuni o'rnida boshqa odam bo'lsa shunaqa deyishi mumkin. Lekin Rasul akram alayhisolatu vasallamning go'zal muomalalari shuni taqozo qiladiki, o'shani ham olib chiqib nihoyatda go'zal bir darajada maqtab qo'yadilar. Agar uyda sirka bo'lsa, u uyda non xurush bor. Boshqa non xurush bo'lmasa ham hech bir malomat yoki hech bir o'ksinishga hojat yo'q. Deb Ummahoni roziyallohu anhoning ko'nglarini ko'tardilar. Bu hodisa Makka fathida bo'lgan. Rasul akram alayhissalatu vasallam Makka fathida kelganlarda Ummahoni roziyallohu anho islomni qabul qilganlar, musulmon bo'lganlar. Va Uzot alayhissalatu vasallam u kishining uylarida demak mehmon bo'lgan ekanlar. حدثنا محمد بن المثنى حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن مرة الهمداني عن أبي موسى الأشعري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال فضل عائشة على النساء كفضل الثرير على سائر الطعام. أبو موسى الأشعري رضي الله عنه روايات قلنا النبي صلى الله عليه وسلم ديدلر Oyishaning boshqa ayollardan ustunligi, fazilati xuddi sarirning boshqa taomlardan ustunligi, fazilati kabidir, dedilar. Oyisha roziyallohu anhoni Rasululloh akram alayhissalotu vasallam juda ham suyganlar va sevganlar. Va Oyisha roziyallohu anho ham ana shunaqa barkamol ayol bo'lgan. Nihoyatda fazilatlarga boy bo'lganlar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam Oyisha roziyallohu anhoni maqtayaptilar. Oyishaning boshqa ayollardan ustunligi fazilati xuddi saridning boshqa ovqatlardan ustunligiga o'xshaydi. Sarid qanaqa taom bo'lgan? Sarid o'sha vaqtdagi eng lazzatli va masalligi ko'p taom bo'lgan. Saridning Rasul akram alayhissalotu vasallamning davrlaridagi tayyorlanish holatlari, shakli kitoblarda bor. Hozir internetdan istasangiz YouTube'da ham bor. Sarid deb bersangiz masalan, kayfa yusna'a sarid deb bersiz chiqadi. Taxminan shunday bo'lgan ekan. O'zi Sahih Buxoriyda ham bu hadislar kelgan, o'shanda sharhlarda ulamolar ham aynan shu narsani aytgan. Bitta qozonda go'shtni qaynatiladi, ozgina qovurib, keyin qaynatiladi, yaxshi pishiriladi. Keyin boshqa ikkinchi bir idishda ziravorlar tayyorlanadi. Piyoz, ko'klar va hokazolar, haligi ko'katlar, hazravatlar deb qo'yadi arablar, ko'katlar. Ko'k taomlar, mana balgariskiga o'xshash, shunga o'xshash narsalar tayyorlanadi. 2-3 ta o'sha vaqtda masalan, kartoshka bor, yerda sabzi bor, ko'klar, mana shu o'zimiz sho'rva. Sho'rvaning ikkinchi masalliqlari. Keyin go'sht pishgandan keyin haliginga qolgan masalliqni solinadi. Birga qaynatib o'zimiz sho'rva. Faqat sho'rvadan nima farqi bor desa, u yerda nonni to'rg'amcha qilib to'rg'ab ustiga sho'rva qo'yilgan. Bizda odatda sho'rvani kosaga qo'yib, keyin non to'rg'aymiz-ku, yo'q. Nonni to'rg'amcha qilib, keyin ustiga sho'rvani qo'yib, go'shtlarini ham, go'shti ham to'rg'amcha bo'ladi, ustiga quyiladi-da, keyin haligi kartoshka, sabzi, go'shtlari nonga qo'shib olib yeyiladi. Sho'rvasi nonga yaxshi singani uchun non ham nihoyatda lazzatli bo'lib qoladi va to'yimli bo'ladi taom. Mana shu taomni xullas o'shunaqa masalliqlari ko'p bo'lgani uchun, o'sha vaqtdagi eng masalligi ko'p taom bo'lgani uchun va mazasi yaxshi bo'lgani uchun va foydasi ko'p bo'lgani uchun hamma ovqatlardan eng ustun ovqat deb qaralgan. Hozir ham mana shu taom bor arablarda, sarid hozir ham bor, nomi sal boshqacharoq ba'zi bir mintaqalarda. Yana tayyorlanishda ba'zi bir o'zgarishlar bor, lekin Rasul akram alayhissalotu vasallamning davrlaridagi sarid mana shu yuqorida eslaganimizdek bo'lgan. Aytishlaricha mana shu sarid degan ovqatni payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning katta bobolari Hoshim birinchi bo'lib
tayyorlagan ekan. Hoshim degani to'rg'amchi, to'rg'avchi degani, non to'rg'aydigan degani. Nega bunday nom olgan desa, hojilarga mana shu taomni qilib go'shtni ham to'rg'aydi, bunda nimani ham to'rg'aydi, nonni ham to'rg'amcha qilib uzatib ularni mehmon qilgani uchun u kishini Hoshim deb laqablangan. O'sha taom, demak Rasululloh akram alayhissalotu vasallamning davrlaridagi eng yaxshi taom bo'lgan ekan. Oysha roziyallohu anhu maqtayaptilarki, bu mana shunaqa serqirra, shunaqa fazilati ko'p, hamma ovqatdan ustun bo'lganingiz kabi sarid. Oysha ham ana shunaqa turli fazilatlarga egaligi bilan boshqa ayollardan ustundur deb aytgan ekanlar. Bu hadisning yuqorisida Rasululloh akram alayhissalotu vasallam aytganlarki, ayollardan 4 kishi kamolatga yetdi deb Maryam, Osiyolarni aytganlarda, keyin aytganlarki, Oyisha esa ana shu Sadid kabi boshqa ayollardan ustundir deb Oyisha roziyallohu anhuni ham ana shu qatorda maqtab o'tganlar. Bu hadisdan demak Rasululloh akram alayhissalotu vasallam Oyisha roziyallohu anhuni maqtaganlari ham o'rganishimiz mumkin. Shu bilan birga bu Oyisha roziyallohu anha musulmonlarning onasi bo'lgani uchun u kishini maqtashlari boshqalarga bemalol, behavotir bo'lgan. Chunki ona ummatning onasi hisoblanadi. Lekin boshqa o'rinlarda, masalan, u fazilat, u maqom ega bo'lmagan o'rinlarda, demak, insonga o'z ayolini maqtashi mamduh holat hisoblanmaydi. Oyisha roziyallohu anhaning muallima bo'lganlari, ummatga ona bo'lganlari e'tiboridan Rasululloh akram alayhissalotu vasallam ana shunday maqtab boshqalarga buni demak baralla aytgan ekanlar. Haddathana Ali ibn Hujr, haddathana Ismoil ibn Ja'far, Abdullah ibn Abdurrahman ibn Ma'mar al-Ansari Abu Tuwalata annahu sami'a Anas ibn Malik yaqul qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fadlu Aisha 'ala an-nisa ka fadli al-thariri 'ala sa'ir at-ta'am. Ushbu hadis aynan oldingisi bilan bir xil, Abu Musa Ash'ari radhiyallahu anhu ning biz yuqorida o'rganganimiz hadis bilan bir xil. Bunisini Anas ibn Malik radhiyallahu anhu naql qilyaptilar. Hadis matni ham bir xil. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Oyishaning boshqa ayollardan fazli, ustunligi Saridning boshqa taomlardan ustunligi kabidir." dedilar. Haddathana Qutaybah ibn Sa'id, حدثنا عبد العزيز بن محمد عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ من ثور أقط ثم رآه أكل من كتف شاة ثم صلى ولم يتوضأ. أبو هريرة رضي الله عنه دان روايات قلنا أكشى أشترشى رسول الله صلى الله عليه وسلم bir bo'lak qurt yeb turib, keyin tahorat qilganlarini, keyin esa qo'yning yelka go'shtidan yeb turib, ya'ni qo'l go'shtidan yeb turib, keyin tahorat olmasdan namoz o'qiganlarini ko'rgan ekanlar. Abu Hurayra roziyallohu anhu Rasululloh akram alayhissalotu vasallamning eng yonlarida ko'p yurgan sahobalaridan. Uzot alayhissalotu vasallam mana payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning har bir harakatlarini sahobalar mana shunaqa kuzatishgan. Qurtob yedilar, ozgina qurt yedilar, pishloqqa o'xshash suzma desa ham bo'ladi, qurt desa ham bo'ladi. Yedilarda keyin tahorat olmadilar, tahorat oldilar. Keyin esa qo'y go'shtini yeb keyin tahorat olmasdan namoz oldilar deyaptilar. Lekin bu yerda bitta so'z bor. Mana shu birinchi tahorat so'zi og'izni o'zini chayqash, qo'lni yuvishni o'zini anglatadi. Yo og'iz bilan qo'lni chayqash yoki qo'lni o'zini chayqash. Qo'lni o'zini yuvishni ham tahorat oldi deb ishlatishgan. Ikkinchisi esa rostdan tahorat olgan olish ma'nosida, ya'ni tahorat olmasdan namoz o'qidilar degan ma'noda tushunish mumkin deydilar. Ikkinchi bir vaji ham bor bu hadisni tushunishda. Birinchi tahorat olishlari, birinchisi tahorat oldilar degani, demak, oldin tahoratlari bo'lmagani uchun tahorat olgan.
Keyin esa namazdan keyin go'sht yeyilibdi. Undan keyin yana namazga turilgan paytda endi tahoratlari sinmagan bo'lgani uchun tahorat olmasdan namozga o'qiganlarini aytmoqdalar Abu Hurayra roziyallohu anhu. حدثنا ابن أبي عمر حدثنا سفيان بن عيينة عن وائل بن داود عن ابنه وهو بكر بن وائل عن الزهري عن أنس بن مالك قال أولم رسول الله صلى الله عليه وسلم صفية بتمر وسويق أنس بن مالك رضي الله عنه أيتدلر رسول الله صلى الله عليه وسلم صفية رضي الله عنها خرما وطالقان بلن طيقل بيردلر Bu hadise seferde bugün Safiye raziyallahu anhaga üylengenlerde Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam toy kılıp birgenler sahabalarga aitgenler ihtiyacilerden taşkarı yegülükler bulsa opkeninler de gelirler. Bir töşeme töşeşken keyin öşende adamlar hurma ve katigenlan talkan şun göğüşeken derselerini kirtirişken ve Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam öşe Öşeni Safiye raziyallahu anhaga toy deyip ilan kılıp ana şu bilen toyunu ötkezgenler. Bundan Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam demek ki kem tarana ana şunu toy ötkezgenler ne hem biz anlaşımız mümkün. Haddetena el-Husayn ibn Muhammed el-Basri, haddetena el-Fudayl ibn Süleyman, haddetena fa'idun mevla abdi Ubeydillah ibn Ali ibn Abi Rafi'in mevla Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kal. Haddetena Ubeydullah ابن علي عن جدته سلمى أن الحسن ابن علي وابن عباس وابن جعفر أتوها فقالوا لها اصنعي لنا طعاما مما كان يعجب رسول الله صلى الله عليه وسلم ويحسن أكله فقالت يا بني لا تشتهيه اليوم قال بلى اصنعيه لنا قال فقامت فأخذت شيئا من شعير فطنحته ثم جعلته في قدر وصبت عليه شيئا من زيت ودقت الفلفل والتوابل فقربته إليهم فقالت هذا ما مما كان يعجبه رسول الله صلى الله عليه وسلم ويحسن أكله عبيد الله بن علي أزن بواس سلمى دان روايات قلاد سلمى أيتبتكي رضي الله عنها Bir gün İmam Hasan ibn Ali radıyallahu anhu, İbn Abbas ve İbn Cafer'ler Salman'ın huzuruna gelişti. Ayetti ki bizge Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaktırgan taamdan kılıp verin. O zat süyüp yegen, yaktırgan taamdan kılıp verin deyişipti. Şunda Salman'a ayettiler ki ey balalarım, sizler onu bugün yiyalmaysınlar. Meza kılıp yiyalmaysınlar. Sizler yediğen bugünkü Meyşet bugünkü şirin taamlarını yiyen adamlar sizler. Sizler o taamlarını, o Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam yiyen taamını ve iştahı yemeyiz, yiyemeyiz sizler. Şunda onlar ayetişti ki, yok, bizge o şey Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam süygen taamını kılıp böyle kalayım. Salma oğlundan turup az güne arpa yaptı, onu tüyüptü. Keyin onu kazanga saptı, murç saptı. Üstüden ziravarlarını saptı ve onlarını aldıya tartıptı. Ve aytıptı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaş görüp süyüp yediğen taam mene şu idi. Deyiptiler Selma raziyallahu anha. Haddetena Mahmud ibn Gaylan, haddetena Ebu Ahmed, haddetena Sufyan anil Esved ibn Qaysin an Nubayhin el-Anazi. An Cabir ibn Abdillah kal, etana Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem fi menzilina. فذبحنا له شاة فقال كأنهم علموا أننا نحب اللحم وفي الحديث قصة جابر بن عبد الله رضي الله عنه دان روايات قلنا النبي صلى الله عليه وسلم بزني üyümüzge keldiler biz uzat üçün bir koyunu soyduk şunda uzat aleyhissalatu vesselam bular bizning göçünü yaxşı görüşümüzni bilib qalışdiyu dediler bilib qolishganga o'xshaydilar deb aytdilar. Bu hadisning o'z qissasi bor dedilar. Bu hadisning qissasi shu ekanki, Xandaq kuni Jabir ibn Abdulloh roziyallohu anhu musulmonlarning och qolganini, Rasululloh akram alayhissalotu vasallamning och qolganlarini sezib uylariga borib ayollariga aytganlar.
Biror narsa bormi men Rasul akram alayhissalotu vasallam qattiq och qolganlarini ko'rdim dedilar. Shunda u kishi aytadiki, bir ozginagina arpamiz bor va kichkinagina bir qo'zichog'imiz bor. Dedilar. Ya'ni bir semizgina qo'yimiz bor dedilar. Shu o'sha qo'yini, qo'zichog'ini so'yadilar va hali arpani tuyib ovqat tayyorlashadi. Keyin kelib Rasul akram alayhissalotu vasallamga o'zi ovqat ko'p emasdi. Sekingina ya Rasululloh ozgina ovqat bor yeb oladilarmi deb aytadilar. Jabir ibn Abdulloh roziyallohu anhu. Bir mahal Rasul akram alayhissalotu vasallam o'zingiz bilan birga ozgina odam bo'lsa bo'ldi deb aytadi Jabir roziyallohu anhu. Shunda Rasul akram alayhissalotu vasallam Jabir bizga ovqat tayyorlab qo'yibdi, ketdik ey ahli xandaq deb hammaga e'lon qilib yuboradilar. Shunda hammalari Jabir roziyallohu anhuning huzurlariga kelishadi. Rasul akram alayhissalotu vasallamning barakotlaridan haligi ozginagina taom hammaga yetadi va hammalari qorinlarini to'yg'izib, demak, o'sha taom bilan mehmon bo'lishadi. Mana shu qissa Xandaq g'azovati kuni sodir bo'lgan, o'shanga ishora qilib Imom Termiziy bu haqda qissa bor demoqdalar. Gapni qisqa qilishlarining sababi Rasul akram alayhissalotu vasallam bu joyda biz go'shtni yaxshi ko'ramiz, ko'rishimizni bular bilishib qoldi yo'q degan gaplardan u zot alayhissalotu vasallam haqiqatan go'shtni suyib iste'mol qilganlarga ishora qilmoqchilar. Inshaalloh kelgusi suhbatimiz ham mana shu bobning davomi bo'ladi. Hozir endi xufton vaqti kirib qoldi, yaqinlashib qoldi. Shuning uchun bugungi suhbatimizga yakun yasaymiz. Inshaalloh kelgusi suhbatimizda yana Rasul akram alayhissalotu vasallamning mana shu nonga qo'shib yegan yeguliklari, taomlari haqida kelgan hadislarni o'rganishda davom etamiz. Subhanaka Allohumma bihamdika la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allohumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a. Alloh o'zing hammamizga ilmi nafi' bergin, o'rganganlarimizga amal qilish baxtini nasib aylagin. Rasul akram alayhissalotu vasallamga bo'lgan muhabbatimizni O'zot xususlaridagi bilimlarimizni o'zing ziyoda qilgin. Parvardigora el yurtimizni tinch amon qilgin. Aziz vatanimizni jannat makon aylagin. Ummatan xalqimizga tavfiq va hidoyatni yor aylagin. Rahbar va fuqarolarimizni Alloh iymonda, islomda sobit qadam qilgin. Bu bo'layotgan suhbatlarimizni Alloh o'zing bor davom barakotli aylagin. Parvardigora mana shu ilm o'rganish borasidagi harakatlarimizda Alloh bizga o'zing kuch, quvvat, g'ayrat berib bu yo'lda ko'makchi bo'lib turgan barcha rahbar va mutasaddilarimiz, barcha azizlarimiz, barcha fuqarolarimiz, bu xizmat qilib turgan ukalarimiz, Alloh hammalarini ajr savoblardan bahramand aylab, dillaridagi yaxshi maqsadlarga erishtirib, o'zingni suygan bandalaringdan bo'lishlarini muvaffaq aylagin. Va sallallohu ala nabiyyina Muhammadin va alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohimin.